Mana hurmatli dehqonlarimiz, bu keyingi navimiz bizda juda ham taniqli bo'lgan navlardan biri TK6060 navimiz. Bu juda ham zo'r ko'rsatkichlari bilan va suvda yiriyligi bilan ajralib turadigan gibridimiz. Suv yaxshi zonalarda berganimizda buni pachatga juda ham yirik bo'ladi va don sifati juda ham zo'r bo'ladi. Endi bu bo'yicha qisqacha o'zini go'zalliklarini aytib o'tsalar, kendisine has özelliklerini bahsetsangiz. TK6060 ile ilgili şöyle söyleyebiliriz. Bu da gene 600 grubunun biraz üzerinde FAO'ya sahip. Çeşit kombine bir çeşit aslında. Yani bazı bölgelerde hem silaj hem daneye ekilebilen bir çeşit. Yeşil aksamı boldur. Danelik olarak ekim mesafesi biraz geniş sever ekim mesafesini. 18-20 santime ekmek koçan için idealdir. Şu görmüş olduğunuz koçanlar ideal koçanlar. Ve bunda da görüyorsunuz başa kadar doldurmuş. Ama buradaki en önemli hususlardan bir tanesi şu. İmkan olsa da içerilere girsek. Çeşitlerimiz baştan beri 625 çeşidinden beri başladığımız bütün çeşitlerin biz demin içerilerine girdik baktık. Standart koçan yapısına sahip. Yani tarlanın başını biz çok referans almayız. Tarlanın bu ilk sıralarını çok referans almayız. Çünkü yanlardan etkilenebilir, dış etkilerden. Çok iyi de olabilir, çok kötü de olabilir. Bizim için esas olan tarlanın iç kısımlarında bu baştaki gibi güzel koçanların standart olmasıdır. Ve bu çeşitlerimizde Abdurrahman Bey de biliyor ve o da takip etti. Bu çeşitlerimizde sağlanıyor burada. Bu bizim için en önemli kriterlerden bir tanesidir. Endi bu gibridimiz TK6060 navimiz. Bu sal bayga yotibroq o'sadigan gibridimiz. Bu gibridimizda mana poya juda ham qalin bo'lgani sababli buni imkon darajasida ko'chat sarfini 20 santimetrga qo'yganimiz maqsadga muvofiq. Biz buni hozir dalani boshini ochdik. Dalani boshida misol qanaqa darajada sharoit bo'lishi, qanaqa darajada suv kelishi, bu yoq babi ko'proq zaxlash hisobiga o'zgarishi mumkin. Lekin Tarex'ni o'ziga yarasha eng kuchli fishkalaridan biri Tarex har doim ichki standartga ahamiyat beradi. Sotani ichkarida qanaqa solishiga ahamiyat beradi. Agar ichkarida ko'chat hosilni bir xil standartda soladigan bo'lsa, bu tanlashga juda ham katta ta'sir qiladi. Keyin yana bitta narsani qo'shib o'tib ketamiz. Tarex firmani bir nechta gibridlari giliatrodniy tipga mansub. Giliatrodniy degani bular hammasi tikka barg, fotosintez olish jarayonlari juda ham zo'r bo'lib turib, yerga tushib turib, yerdan mikroelementlar bilan parchalangan holatda bu tez poyaga massani yig'ib oladi, kerakli bo'lgan massani va kerak paytda sotiga o'sha massani chiqarib bera oladi. Shuning uchun Tarexda stressga tushish juda ham kam kuzatiladi. Bunga qattiq ahamiyat berib o'tasizlar. Bizda misol bilganinglardek Albayrak navimiz, Tekeduruk navimiz, Gerdano navlarimiz, mana TK-kum navlarimiz bular giliatrodniy tipga kiradi. Bularda addacha ertaga stressiy holatlarda yerlarga tushib qoladigan bo'lsa ham tez massiviy poyaga yig'ib olib turib kerakli quvvatni kerak paytda pachatkaga otib beradi va pachatkani o'sha paytda massiviy zo'r yarata biladi. Keyingi gibridni kuzatgani ketdi. Teşekkür ederim. Rahmat.